Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Bakteriyalarning koshonasi qayerda? Rossiyada xonadonlardagi bakteriyalar eng ko'p to'planadigan joylar reytingi tuzib chiqildi. Natijalarga ko'ra, mahsulotlar to'g'raladigan oshxona taxtakachi bakteriyalar eng ko'p to'planadigan joy ekan, chunki u doimiy ravishda nam bakteriyalar yaxshi ko'radigan holatda bo'ladi. Ikkinchi o'rinni telefon go'shagi egalladi. Uchinchi o'rin esa idish yuvadigan gubkaga nasib etdi. 4-chi o'rinni hammom pardasi, 5-chi o'rinni esa axlat chelagi egalladi. 6-chi o'rinda sovutgich va kir yuvish mashinasini ko'rish mumkin. Xulosa qilib aytganda, xonadoningizdagi aynan shu joylarni tez-tez bakteriyalarni qiruvchi vositalar bilan tozalashga harakat qiling. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.